teatr muxlislari diqqatiga. Zahiriddin Muhammad Bobur nomidagi O'sh davlat akademik o'zbek musiqali drama teatr jamoasi sizlarni teatrning 104-chi mavsumi ochilishiga taklif qiladi. 17 dekabr soat 14:30 da Qo'rqut nomli falsafiy drama namoyish qilinadi. Qo'rqut baraka olib keladi. Biror joyda jonimga orom topmadim. Qo'rqutniki. Bu 18 dekabr soat 14:30 da siz yoqtirgan qo'shiqlar guldastasi nomli konsert dasturiga taklif qilamiz. Spektakl va konsert dasturi Sultan Ibrohimovning 3 milliy drama teatrida boshlanadi.